Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar. Mana hozir o'zingizni ko'rib turibsizlar. Rezultat bo'lgan insonlar o'zimning o'rtog'im hamda o'zimning jiyanlarim. Soch soqol o'stirgan vositalardan 4 oy davomida ishlatdim. Natijani o'zingizni ko'rib turibsizlar. Bu hech qanday podelka emas, original. Rezultati bunda zo'r bo'ldi, ochig'ini aytganda. Semirtiradigan dori mahsulotlaridan 2 kurs olib ichdim, 15 kilo vayso oldim. Semirtiradigan, ozdiradigan, press chiqazadigan, vitiligo kasalliklarga davo bo'ladigan mahsulotlarni xarid qilmoqchi bo'lsangiz, 1 soat ichida dastavga qilib yetkazib berishadi. Assalomu alaykum Vodiy TV kanalimizning UFC sportining ashaddiy muxlislari. Bugunning eng qaynoq yangiliklar bilan Vodiy TV kanali yana xonadoningiz mehmoni. Demak, bugungi sonda AQSh prezidenti Donald Trump hamyurti Justin Gaethje bergan va'dasi va UFC chempioni Khabib Nurmagomedov haqida eksklyuziv fikr bildirdi. Holyfield hozir qanday formada ekanligini ko'rsatdi. U dahshatli ko'rinishda. UFC'nin amaldagi chempioni Khabib Nurmagomedov o'zini afsonaviy bokschi Muhammad Ali bilan taqqoslashlariga o'z munosabatini bildirib o'tdi. Shu va boshqa qiziqarli yangiliklar bilan bugungi rolikda tanishib olasiz. Qani bo'lmasa yangiliklarga o'tsak. Daniel Cormierda Miochichga qarshi jangdan avval koronavirus bo'lgan. Ikki vazn toifasida sobiq UFC kamari sohibi Daniel Cormier chempion Stipe Miochichga qarshi jangdan avval koronavirus bilan kasallangan. Mag'lub bo'ldim. Hech qanday bahona qilish niyatim yo'q. Miochich menga qarshi jangga ajoyib tarzda tayyorlangandi va u g'alaba qozondi. Men o'zimdan xursandman, chunki kasal bo'lganimga qaramasdan oktagonga chiqdim va 5 raund turib berdim, dedi Daniel Cormier. Eslatib o'tamiz, Daniel Stipega qarshi kechgan 3-chi bahsda ochkolar hisobiga imkoniyatni boy berib qo'ydi. Muhammad Ali bilan taqqoslash. Khabib bunga qanday munosabatda? UFC'nin amaldagi chempioni Khabib Nurmagomedov o'zini afsonaviy bokschi Muhammad Ali bilan taqqoslashlariga o'z munosabatini bildirib o'tdi. Bizni taqqoslash bu qandaydir noto'g'ri bo'ladi. Shunchaki u chempion, men ham chempion. U musulmon bo'lgan, men ham musulmon. Faqat shuning uchun uning ringdan tashqarida qilgan ishlarini boshqalarniki bilan taqqoslab bo'lmaydi. U chempion bo'lgan vaqti boshqalarniki o'xshamaydigan irq vakili edi. Amerikada o'sha payti bu irq qabul qilinmasdi. Avtobiografiyalarda aytilishicha, unga hatto restoranlarda ham xizmat ko'rsatishmagan va u oltin medalni tashlab yuborgan. Uning qilgan ishi, irqiga bo'lgan munosabatni o'zgartira olgani boshqalar bilan taqqoslab bo'lmaydi. U bilan taqqoslash uchun men ham uning yillariga qaytishim va qora tanli bo'lishim kerak, dedi Khabib Nurmagomedov. Do'stlar, siz Khabibning ushbu fikrlarini qanday baholaysiz? Bu haqida kommentariyada yozib qo'ying. Amerikalik sobiq bokschi Evander Holyfield mashg'ulotlarda faol ishtirok etmoqda. Yaqin orada ringga qaytishi kutilayotgan Holyfield Instagramdagi sahifasida qanday formada ekanligini namoyish etdi. Uning mashg'ulot lagerida yana bir boks afsonasi Vladimir Klichko ham ishtirok etmoqda. Ukrainalik bokschi Holyfieldning jismoniy holatini yaxshilashga yordamlashmoqda. Qariya bokschining ushbu formasi tahsinga loyiq. Amerika Qo'shma Shtatlarining prezidenti Donald Trump Khabib Nurmagomedovni sayyoramizning eng kuchli jangchisi deb hisoblashini ma'lum qildi. Shuningdek, Oq uy rahbari Khabib va Gaethje o'rtasidagi jangni ko'rishga va'da berdi. Gaethje sayyoramizning eng kuchli jangchisiga qarshi bahs olib boradi. Gaethje Khabibni nokaut qilishga va'da berdi. Bu jang albatta qiziqarli bo'ladi. Turnir prezidentlik saylovlari vaqtida bo'ladi. Lekin men bu jangni ko'rishga vaqt topaman, dedi Donald Trump. Amerika prezidenti aralash jang san'atining katta muxlislaridan biri hisoblanadi. Uning UFC rahbari Dana White bilan munosabatlari ham juda yaxshi. Donald Trump prezident bo'lishdan avval Amerika aralash jang qoidalari shoularida ham faol qatnashib kelgan. Lekin do'stlar, bir narsani ko'nglim sezyapti. Khabib va Gaethje jangining natijasidan Trumpning kayfiyati yomonlashsa kerak. Chunki Khabib bu to'qnashuvda yaqqol dominant sanaladi. Eslatib o'tamiz, Khabib va Gaethje o'rtasidagi jang 24 oktyabr kuni Abu Dhabi shahrida bo'lib o'tadi. Kanalimiz obunachilari ichida UFC janglardan pul ishlab topishni o'rganmoqchi bo'lganlar mavjud. Shu obunachilarimiz uchun video ostidagi kommentariyada omad silkasini yozib qo'ydim. Saytga o'tib, ro'yxatdan o'tasiz.
Hisobingizni ma'lum bir summaga to'ldirib, o'z jangchingiz g'alabasi ortidan yaxshigina pul ishlab oling. Vodiy TV promokodi orqali ro'yxatdan o'tganlarga 100 dollargacha bonuslar berilmoqda. Navbatdagi UFC janglarini qachon bo'lib o'tishini kutayotganlar diqqatiga. 19-sentyabr kuni Dana White yana bir dahshatli jang kechasini o'tkazishga bel bog'lagan. Bu turnirning asosiy kardidan Colby Covington va Tyron Woodley jangi joy olgan. Aynan shu kuni oktagon qafaslariga Hamzat Chimayev ham qaytadi. Telegram kanalimizda ushbu turnirni jonli ravishda namoyish etamiz. Video ma'qul kelgan bo'lsa do'stlar, sizlardan bitta like, bizdan esa yangi video. Har doimgidek sizlar bilan Vodiy TV kanali bo'ldi. Ko'rganda görüşgünce.